Ketishimda sen nima qilganimni aytaymi? Nima qildim? Tegishdingmi menga? Yo'q, tegishib o'libmanmi? Ay, xudoga shukur, ey. Между прочим, men haliyam qiz bola. O, Alfons. Bu yoqqa kel. Sohiba, ketib qolmay tur, hozir kelaman, xo'p? Hey, Chumon. Nigora, yaxshimisan? Men seni sog'inib ketdim. Sog'inganmish. Nima, mani lo'q deb o'ylayapsan? San quruq va'dalaringga ishonib yuribman, Alfons. Bu nima degani? Axir men faqat seni yaxshi ko'raman. Mani? Yolg'onchi. Kim ani pasqara, patilingan tovuq? U meni onam. Oyizlarmi? Voy, unda mani bilmay qo'ya qolsinlar, man ketdim. Jonim, mani kechirasiz. Okey. Ey, o'l, Chumon. Hammadan kaltak yeysan. Mana mendan ham yeysan. O'tini deb egasi. Nega urasan? Axir onam. Nimangmi? Ay, shunday yosh ko'rinaman enang, ey. Tag'in meni bor.